Assalomu alaykum hammaga, xayrli kech, o'rtoqlar. Kashmir bellariimizni mana olib kirib oldik. Вообще maza qilib ertaga ko'pgina olib kelib qo'ydim. Maza qilib kelib, xudo xohlasa, olib ketib olasizlar. Narxlari ham вообще shokolad narxda, o'rtoqlar. Mohira, keling, mana ochingda bittasini ko'r. Har xil расцветка lardan keldi, mana. Faqat tezroq ko'r. Bittani shartta. Opa, shart emas, 100, 120. Yo'q, ochilishini ko'rsatmoqchiman, sifatini ko'rsatmoqchiman. Bo'ldi, opa, bismillah. Bittani shartta yirtib oching. Oching bitta. Mana qaranglar, bu go'zalliklar nima deyapti, o'rtoqlar. Shunaqa mana yamoqlilardan olib kelib qo'ydim. Kashmirdan eng tozalaridan, sifatlilaridan, eng qalinidan, o'rtoqlar. Maza qilib kelib ertaga olib ketib olasiz. Mana qaranglar, mana sifatini qaranglar. Kashmirdan eng yaxshilaridan sizlar uchun ilindik. Narxlari qiziqarli. 90 dan 120 gacha размерка si 42 ming so'mdan. Nimasi 130 dan 160 gacha размер i 53 ming so'mdan, narxlari shokolad qilib chiqarib qo'ydik. Maza.